Muhtaram vatandoshlar, jamoatul muslimin. Sizlarni va sizlar orqali butun ahli oilalaringizni, farzandlaringizni Aidul Fitr Ramazon hayiti bilan tabrik qilishga ijozat bergaysiz. Digar olam ojizlik ila, nuqsonlar ila, xatolar ila, lekin ixlos bilan bir oy Ramazon ro'zasini tutdik qodir bo'lganimizcha. Ya Robbal alamin, tunlari tarovihlarda xatmi Qur'onlarga nuqson ila hozir bo'ldik. Parvardigar olam, bu ibodatlarni bizdan o'zing benuqson qabul aylagin. Digar olam, bayramimizni, hayitimizni bizga muborak qil. Bugun bu joyda hozir bo'lib, amin deb turgan har bir banda-i mu'minni kelasi yil Ramazon hayitlariga qatorimizdan kam bo'lmasdan salomat va ofiyatli yetishimizni va yana jamlanib amin deb turishimizni nasib qil. Aziz jamoatul muslimin, Ramazon hayitingiz muborak bo'lsin. Hammalaringizni janobi Allohning hifzi himoyasiga omonat topshirdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.